Tatkali Zahavat İntellektual Klubu Oz Oyillerini başlamakta. Yazgı mavsum oyillerine bugün start veremiz. Mavsumun dastlabki oyunida qatnashuvchi guruh a'zolarini davraga olqishlar bilan taklif qilaman. Marhamat, kutvoring. Shifokor Anvar Naimov. Alisher Orifjonov, Andijon davlat universiteti talabasi. Marhamat. Muhandis Muhiddin Usmonov. Qani Muhiddin, marhamat. Shahzod Bektursunov, O'zbekiston Milliy Universitet magistranti. Yoqubjon Xolmatov, Bektuvaliy, xususiy maktab direktori. Va Jamol Sardori, shifokor Otabek Hamzayev. Endi Otabek Hamzayev jamoasiga o'z savollari bilan qatnashadigan muxlislar bilan tanishib olamiz. Tursunxon Mamajonova To'raqo'rg'ondan, Saidakbar Maqsudov Toshkent shahridan, Dilshoda Safarova Nurotadan, Furqat Ismatov Zarafshondan, Jahongir Qaynarov Sardobadan, Feruz Usmonov Mirobod tumanidan, Mahmud Shomurodov Urganchdan, Sadoqat Majidova Vobkentdan, Chustlik Huvaydo Xoliqova Namanganlik Abduhoshim Turg'unboyev va Agrobank savoli va Blitz savollari. Intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0. Birinchi raund. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom aziz bilimdonlar. Yangi mavsum o'yinlari barchamizga muborak bo'lsin. Yoz, qaynoq yoz. Qaynoq yoz, ammo o'yinlarimizda nima deydi? Mana shunaqangi qaynoqlik bo'lishini xohlayman. O'yinlarimizda faqat yonib turishingizni xohlayman. Birinchi raundga savol qayerdan chiqdi? Feruz Usmonovmi yo yonidagimi? Huvaydo Xoliqova birinchi raundga savol chiqdi. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki. Agrobank shiori har kim o'sishga qodir. Rasmiy hamkorimiz O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati. Namanganni chustidan mana shu opaylar yo singlilar yo tengdoshilar. Diqqat. Birinchi savolni o'qiyman. Belaruslik Nobel mukofoti sohibasi Svetlana Alekseyevich urush haqida ko'p romanlar yozgan. Ikkinchi jahon urushi haqidagi front orti hayotini yoritgan bir romanida Minsk aholisi urush mahalida katta o'lchamdagi poyabzal kiyib yurgani aytiladi. Diqqat, savol. Aniq ayting, nima uchun kerak bo'lgan bu poyabzallar? Vaqt ketdi. Bollarni sop qo'yganmi? Qaysi ko'pchilik? Men sop qo'yganmi? 40 kishi 40 shoq qo'z oyoq so'qatmasligi uchunmi? Yaxshi variant. Urush vaqtida urush vaqtlarini sop qo'ygandir balki o'zi. Nimadir sop bir nechta poyabzal olmaslik uchun bo'lsa chi? Kasi kiyim. Qaysi hamma bitta katta razmerda ishlab chiqariladi. Qaysi razmerga? Bitta umumiy razmerda ishlab chiqariladi, hamma shuni kiyib. Masalan, qorda yursa qaysi tomonga ketgani almashtirmasdan. Qaysi tomonga ketgani bilinmaydimi? Yozuvchi aytayapti. Vaqt tugadi. Otabek, oldindan to'xtab qolmanglar, oxirgacha o'ynayveringlar. Bir 10-15 sekund oldin to'xtatdinglar. Tajriba yo'qda yo'l yo'ri ko'rsatib qo'yishimiz kerak shunaqa paytda. Xo'p. Aniq ayting, nima uchun kerak bo'lgan bu poyabzallar deyildi? Kim javob beradi?
birinci savolga Muhiddin Usmonov harakat ko'rsin. Marhamat. Endi urush vaqtida deyildi, balki o'sha vaqtda uylarda ham ikkinchi jahon urushi paytida gap ketyapti bu yerda. Uylarda ham ba'zi balki sharoitlari uncha yaxshi emas, sovuqdir. Kengroq oyoq kiyimga, shu yosh bolalari bo'lsa sovib yurgandir shu oyog'idan o'zini issiqligi bilan, sal bo'lsa ham issiqroq yurish uchun. 15-yilda bir savolimizga hayolingiz ketib qoldi-yu, unta haqida bir savol o'ynagan edik shimolda. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Urush paytini o'zi yaxshi bilasizlarmi? Urush paytini menimcha ko'pchilik oxirgacha bilmaydi. Masalan, Peterburg, Leningrad 900 kun qamal qilingan. Kiyev ham shunaqa uzoq muddat 1000 kunga yaqin bir qamalda bo'lgan, bombardimonda qolib ketgan. Minsk ham doimo tungi bombardimonlar ostida qolgan shahar hisoblanadi. Xo'p, Otabek, shunaqa ekan. Tunda signal bo'ladi, sirena chalinadi. Hamma ko'chaga qochish kerak bo'ladi. Hamma kiyimini kiyadi, yengil yelpi, oyog'iga esa kiyib engashib o'tirmaydi, haligini iladi, ko'chaga chiqib ketadi. Dolu bir yuqdilar. Yangi mavsumni yangi jamoa bilan boshladik. Yomon emas. Savolga yondashishlar yomon bo'lmadi, lekin biroz qiyinroq savol edi, sizlar uchun qiyinroq. Umuman olganda klubda kimdir ham topgan bo'lishi ham mumkin. Jamoa bilan hali tanishib ulguramiz. Birinchi raundni yutgan muxlisimiz Huvaydo Xoliqovaga, chustlik muxlisimizga Agrobank tomonidan 1 million so'm beramiz. Bilasiz, bizda bosh homiy Agrobank hisoblanadi. Muxlislarni rag'batlantirish bilan shug'ullanadi. Birinchi raundga 1 million agar yutsanglar, birinchi ochkoga, ikkinchi ochkoga 2, uchinchi ochkoga 3 va hokazo 6-chi ochkoga 6 million pul beramiz. Har o'yinni eng yaxshi savol deb topilgan savol Agrobank tomonidan 10 million so'm bilan taqdirlanadi. Eng yaxshi savolni bizga Agrobank aksiyadorlik tijorat banki matbuot xizmati rahbari Yulduz Fayzullayeva e'lon qiladilar. Yulduzxon, salomatmisiz? Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Va bugungi yangi mavsumimizning bilimdonlari hamda shu yerga yig'ilgan aziz mehmonlar, hurmatli boshlovchi, xabaringiz bor. Oldingi mavsumimizda men ilk bor ushbu o'yinga tashrif buyurgan edim va hayajon o'ziga yarasha hayajonga to'la bo'lganda qanday bo'lar ekan, nima bo'lar ekan va bu mavsumda ancha ko'nikdim va bu yerda qatnashish o'zgacha bir kayfiyat bag'ishladi va bekorga buni aytmadim. Hurmatli boshlovchi, bugungi mavsumimiz ham oldingi mavsumimizga qaraganda va undan-da qiziqarliroq, undan-da shiddatliroq bo'lishiga ishonaman. Va shuni aytib o'tmoqchimanki, hurmatli muxlislarimiz, aynan savol yo'llovchi muxlislarimizga shuni aytmoqchimanki, bir-biridan qiziqarli va original savollaringizni kutib qolamiz. Agrobank sizlarni doim qo'llab-quvvatlaydi. Ana. Bu Agrobank vakilini va'dalari edi, va'dalari. Bilimdonlarni rag'batlantirishni esa O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati o'z zimmasiga olgan. Har bir ochkoga 1 million so'mdan olishadi. Buning ustiga eng faol bo'lgan bilimdonni oxirida 10 million so'm bilan taqdirlaymiz. 10 million so'm bilan taqdirlaymiz. Shunaqa rasmiy hamkorimizning fikrlari bu. Endi faqat nima qoldi? Yaxshi o'ynash qoldi va so'mlarni, millionlarni yutish qoldi. Ketdik, ketdik. Ikkinchi raund. Mantiqan to'g'ri o'ylansa, xohlagan savolni topish mumkin azizlar. Mantiqan fikr yuritish ham har xil bo'ladi. Oson mantiq bor, tezda yetib olish mumkin bo'lgan mantiq bor, chuqur mantiq bor. Ana shu yangi jamoalarga aytib qo'yadigan gaplarimizdan bittasi shu. Tursunxon Mamajonova.
Tursunxon Mamajonova Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan mashhur Mamajonovlar oilasini to'ng'ichi onalari. Juda sizlarning jamoalarga mos bo'lgan savol. Bir o'zbek iborasini tushuntirish uchun men aytgan harakatlarni bajarishingiz kerak. Masalan, kimdir? Otabek, siz qilib qoling. Siz ko'zingizni oching. Kattaroq oching. Endi bittasini yuming. Diqqat, savol. Bu harakatni qachon bajarish so'raladi bu iborada? Vaqt ketdi. Ko'zingni kattaroq ochgin. Birinchisi ko'zingni kattaroq ochgin, ikkinchisi yumgin. Kimdir aybini ko'rgan, kimdir aybini. Ha, to'ydan oldin ko'zingni kattaroq och, keyin ko'zingni yumginmi? Xatolaringga, xatolaringga yumgin. O'zingni aybini ko'r, ibora deydi. Ko'z yumish, o'zingni qarab borasiz. O'zingni aybingga kelin tanlashganda ko'rsatib chiqadi, keyin xatolaringga ko'zingni yumdi. Boshqa xatolariga ko'rsatadigan ibora bor. O'zbek iboralar ko'zim ochdi, ochildi bor masalan. Kattaroq ochdi, keyin bitta bir ko'zingni bilasan, nega bittasini yumish haqida. Uylanishdan oldin va keyin desakchi kelin olishdi. O'zini o'ziga kelganda ko'zingni xatolaringni kattaroq och, boshqa birovlarni. Ikkinchisini yumayapti, bittasini. Xo'p, ko'zni ochgin, keyin ko'zni yumgin. Bittasini. Bittasini yumgin. Nima bor bo'lsa, hozir anaqadan forma nima bo'ldi? Shu iborani, iborani, qaysi iborani ko'zga bog'i boradir balki, ko'z oldidan o'tkazdi, ko'zga ko'rindi, ko'zga. Qovoq uchta. Nima, variant bor. Ko'zingni katta ochgin, keyin bitta ko'zingni yumgin. Keyin nima o'ylaymiz? Marhamat, Otabek Hamzayev kim javob beradi? Muhtaram boshlovchi, endi o'zim ko'rsatib berdim, balki o'zim javob bering. Shudir ko'ra qoling. Balki turmush qurishdan oldin ko'zingni kattaroq ochgin va turmushdan keyin ba'zi bir ayblarga, bir-biringlarning ayblariga ko'z yumminglar degan maqsadda bu bora ibora aytilgan bo'lishi mumkin. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Iborada shunday to'lig'icha o'qiyman. Ey yigit, uylanishdan oldin ikkala ko'zingni kattaroq och, kelinni yaxshilab o'rgan, to'ydan keyin esa kelin kamchiliklariga ko'zingni yum. Robert hisob. Bu mukofot pul mukofotini demak jamoaga beramiz. Jamoa 1 millionni. Zakovat stoli atrofida 1 millionni ishladinglar. Bu bilan sizlarni tabriklab qo'yaman. Ko'p ko'p bo'lsin mana millionlar. Masalan, Sardor bilan Muhiddinni men ilgari 1-2 o'yinlarda ko'rganman. Mana qolganlar hammasi yangi. Otabek, bir jamoangizni bizga yaxshilab tanishtiring. Qayerdan bular? Qayerdan kelib qoldi? Qayerdan bular? Xo'p, jamoamiz shu yilni boshida Respublika bo'yicha o'tkazilgan kastingdan so'ng yig'ilgan jamoa hisoblanadi. Shu 6 kishi. Bitta o'yinchimiz bor. Bizni tashqaridan kuzatib turibdi. O'zingiz aytganingizda shu Muhiddin bilan oldinroq o'ynaganman. Qolganlar bu sizning jamoangizda o'ynaganmi ilgari? Yo'q, Muhiddin birinchi marta adashmasam Abbos Saloyidinov jamoasida ko'rinish bergan 2021-yillar. Uni debyuti shuna to'g'ri keladi. Va o'zim 2018-19-20 yil mavsumlarida dastlab jamoa sardori sifatida, keyin Sayda Kram Rasulov jamoasida o'ynaganman. Shunaqa bo'lganmi? Uncha eslamadim men sizni. Qolgan o'yinchilarimiz yaxshi. Bilimli bilimdonlardan yig'ilgan jamoa hisoblanadi. Qayerlik qolganlari? 4 ta muxlis. Anvar Qashqadaryodan. Ko'rsating Anvar. Alish qo'yiling. Alisher. Operatorlar ham ko'ryapsiz. Mana shu Anvar. Alisher Andijon shahridan. Andijonlik. Shahzod Jizzax. Shahridan. Yoqub aka esa Toshkent shahridan, Toshkent viloyatidan hisoblanadi. Qarang, hamma yerdan, turli yerlardan tashkil etilgan. Haqiqatan ham Otabek to'g'ri aytdi. Yil boshida biz tanlov o'tkazganmiz. Har yili o'tkazamiz. Unda men adashmasam 200 ga yaqin eng saralangan yigit-qizlar ishtirok etgandi bu tanlovda. Ular orasidan 7 kishini ajratib olganmiz. Qani ko'ramiz bu jamoa nimalarga qodirligini. Zakovatga to'satdan tasodifan kelib qolganmi? Yo'q, uzoq o'ynash uchun kelganligini. Bugungi o'yin
Ko'p narsani hal qilib ketdik. Davom etamiz. 3-chi raund. Butun respublikadan qatnashgan, o'sha har bitta respublikadan bir 5tadan 10tadan eng yaxshi nomdor, o'sha viloyatda nomdor bo'lgan, viloyatda oldi jamoalarda o'ynagan ishtirokchilar qatnashgan. O'sha mana misol uchun qarshilik yigit bor, u qarshidagi qaysidir jamoalarning eng yaxshi ishtirokchisi bo'lgan Feruz Usmonov. Olishimiz kerak savolni. Oldinga o'tishimiz kerak, harakat qilasiz. Feruz Usmonov Mirobod tumanidan. Mana shu yigitchani savolini o'ynaymiz. Juda ko'p bizga muxlis bu yigitam, juda ko'p savol yuboradi. Marhamat, ekranda bir surat ham yuborgan bu yigit. Mana shunday ishlab turing, yaxshilab ko'ringlar, o'rganinglar. Bu surat Lenfilm kinostudiyasida tasvirga tushirilgan. Diqqat, savol. Xonadagi predmetlarga qarab aytingchi, bu xonadagi mutaxassislar nima ish bilan shug'ullanishadi? Vaqt ketdi. Ovozni har xil narsa ovozni o'xshatib ko'radi. Ovoz ko'paygan. Nima ko'rdi, nima ko'rdingiz? Araba bor, bildiray bor, har xil gitara, tovoqlar bor. Qanaqa emasmi? Yana bitta. Karnegi narsalar ham turibdi. Ovoz chiqaradigan narsalar bor, ko'rasizlar? Idish tovoqlar bor, har xil. Matrasda bor ekanmi? Kino studiya. Kino savol nima bo'ldi? Bu xona deyiladimi? Bu nima shug'ullanadi? O'yin bilan shug'ullanadi. Dekoratsiya, filmda shkaflar, har xil ustuna qadar. Nega ovoz berish davlatda kartinka bor. Qulaymi? Ovoz qanaqadan ovoz chiqadi? Yana boshqa ovozimiz kerak. Kinoga nima kerak? Kinolarda dekoratsiya ham bor. Dekoratsiya. Maxsus effektlarchi. Yo'q, qanaqadir joyda dang sahnalar ham aytasiz, senga nimalar turibdi? Maxsus effektlar ovoz. Ovozmi? Xuddi ovoz, o'sha har xil narsalar ovozni chiqarib berish tepadagi sev, o'sha ulardan ovoz chiqarsa kerakda. Vaqt tugadi. Diqqat. Hurmatli boshlovchi, bu savolga javobni Muhiddin berib ko'rsin. Marhamat, Muhiddin. Rosa yaqinlashib, tikilib qaradingiz, biror narsa topdingizmi ichidan? Tanishroq. Yaxshi ko'rinmaydi. Menimcha endi bizning fikrimizcha bu yerda turli detallar, shoxlar ham qo'ygandek bo'ldim. Bu xonadagi odamlar filmlarga ovoz yozish bilan shug'ullanishadi. O'sha faqat insonlarning ovozi emas, turli filmdagi sahnalardagi tashqi ovozlarni yozish bilan shug'ullanishadi. Masalan, chelin ovozi demoqchimisiz? Velosiped ovozi demoqchimisiz? Endi o'zi ovoz yozish yo boshqa fikringiz bormi? Ovoz yozish studiyalarida o'zi ma'lum bir hamma narsani o'zini ovozi bilan berib bo'lmaydi, boshqa narsadan foydalanib, boshqa narsani masalan men o'zim endi ko'rganman, idishni stolga urib, otni yugurayotgan ovozni ham hosil qilgan nimalarni ko'rganman. Balki bu yerdagilar ham shunaqa ish bilan shug'ullanishadi. Bitta qaytaring, qaysi soha odamlari o'tiradi bu xonada? Ovoz rejissyorlar, ovoz yozish mutaxassislar. Mutaxassislar. Qabul qilamiz. Va aniq javobga o'tamiz. Ko'rib turibsiz, bu yerda yangi jihozning o'zi yo'q, hammasi eski jihozlar. Yo'q narsaning o'zi yo'q. Faqat nima yetishmayapti? Mikrofon yetishmayapti. Mikrofon o'rnatilib, bu mutaxassislar yordamida filmdagi shumlar, ovozlar hosil qilinadi. Ularning mutaxassisligi Somalik, ya'ni filmni ovozlantiruvchilar. YouTuber. Umid Valiyev ko'rsating, Umid Valiyev. O'yinni diqqat bilan kuzatib turibsiz-a? Qani, bu yangi jamoaga bir yo'l-yo'riqlar, tilaklar bildiring-chi, raqib bo'lsa ham. Qani, nima qilsin bular? Kelgusida sizlarga sekin joyni bo'shatsinmi? Xo'p, birinchidan hammamiz bizga bu yerda do'stmiz, chunki bu jamoani o'yiniga faqatgina shu jamoani o'zi xalaqit qilishi mumkin. Agar o'ynasa hech kim o'ta xalaqit qila olmaydi, bu bir. Ikkinchidan, meni o'zim, menimcha hozir maslahat bilan buzib qo'yishim mumkin. Yaxshi o'ynashyapti shunda ham.
Yaxşı ketyapti bu. Yaxşı ketyapti. Da, oyunda endi sekin-sekin tempi keçiyapti, çünkü bir dənə gəldi. Bugün yaxşı ketyapti. Yomon ketyapkan paytda nima qilsin bula? Qani? Shunga yordam bering. Yo'q. Bu sirligicha qoladimi bu narsa? Endi hamma jamoa o'zi lideri bo'ladi. Men bilishimcha bu yerda liderlar bor. Otabekni o'zi yo'qib muqaddam liderlarga ishonish kerak bo'ladi. Qiyin vaziyat bo'ladi. Ana. Ana bu adolona masohat bo'ldi. Buni esdan chiqarmanglar. Umid rahmat sizga. İki yıldır devam edemiz, 4. round. Negadir pırıldağımız bir tamamen toktayıpken beni sel şüphelendir yaptı. Her tamamen toktaş gerek yok. Kattura eğlendirin. Said Ekber Maksudov. Said Ekber Maksudov. Bu Zakovat Kulübü begane bo'lmagan yigitlardan. Juda anchalik yillardan beri bor bu yigit. O'ynagan bir paytlar hozir bir 10 yillardan beri. Savol yuborish bilan shug'ullanadi. Savol yuborish tinchroqqa o'xshab qoldi bu yigitga. O'rtaga chiqib, terlab pishib, bosh ortiga yurgandan ko'ra. 0-0. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki. Agrobank shiori har kim o'sishga qodir. Rasmiy hamkorimiz O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati. Diqqat. Saydak par rekordinglar, endi u yuborgan bitta suratni ko'rasizlar. Qani, ko'rsatinglar. Yaponiyadagi poyezdlar ichidagi qo'l yuvish moslamasi. İki xil jumraydan iki xil suv tushadi. Bittasidan toza ichimlik suv tushsa, ikkinchisidan qo'l yuvadigan jumrakdan qo'l yuvish uchun texnik suv tushadi. Umuvalnikning o'ng tomonida uzun teshikcha bor. Yaponlar diqqat savol, bu teshikchadan nima maqsadda foydalanadi? Vaqt ketdi. Hurmatli boshlovchi, bizda muddatdan oldin javob bor. Marhamat. Alisher Orifjonov harakat ko'radi. Marhamat. Xo'p, hozir zamonaviy taraqqiyotda telefonlar ommalashib ketgan. Qo'l yuvishdan oldin aynan uyali telefonini o'sha joyga solib qo'yadi. Ya'ni o'sha telefon ham ma'lum bir darajada o'sha joyda turib, teshigiga nima soladi demoqchisiz? Telefonni, uyali telefonni solib qo'yadi. Qabul qildik. Endi ekranga qarang. Ekranda ko'rsatamiz. Yaxshi. Demak, qo'lingizni yuvib artib bo'lguncha telefoningizni qo'yib turasiz. Hamma narsadan oddiylikdan boshlanadigani shu. Uchuv bir. Yozgi mavsumdan boshlab Zakovat klubida ekran o'yinlarida klub qiziqishlaridan kelib chiqib, klub himoyachisi nima deydi? Lavozimi deymizmi? Klub himoyachisi degan nomni tashkil etmoqchimiz va niyat qildik. Bugun e'lon qilamiz. Bir nechta nomzodlar ichidan tasdiqdan o'tgan bir yigit bor, orangizda turibdi. Bu lavozim deylik. Bir nechta nomzodlar bo'lish kerak va albatta klub ichidan bo'lish kerak. Shuni inobatga olgan holda Umid Narimovni men tavsiya qilmoqchiman. Umid Narimov Zakovat klubini himoyachisi degan nomga sazovor bo'ldi. Umid, tabriklayman bu lavozim bilan. Yo, diqqat. Assalomu alaykum muhtaram boshlovchi. Va alaykum assalom. Qo'ldan kelgancha klubda belgilangan qonun qoidalarni klubda o'sha klub nizomida yozilgan tartibda saqlashga harakat qilaman va o'ylaymanki, klubni ham sizga ham ishonchingiz oqlayman. Chunki nizomni yozishda mana shu Umidni juda katta faolligi bo'lgan. Nizomni tepasida yozishda turgansiz, ba'zan men unutib qo'yishim mumkin, ba'zan bilimdonlar esdan chiqarib qo'yishi mumkin, shuni yodga solib turasiz. Kelishdiga bitta olqishlar bilan davom etamiz. 5-chi raundni e'lon qilamiz. Hisob 0-0. 3 ta ochkomiz yo'q.
Hesap 0-0. Başından başlayalım. 3 milyon var da ekran başlayalım. 0-0. Hoşnut'ta sihirliyse olsa bu yerde yan var o. Hamme cemağe tarka yaptı bu. Lozun bunu. Hesap 0-0. Yakşı narsalarla uzlaştırış aydın aslı değil mi? Blitz savol çıktı. Aziz muhlisler, biz Blitz oynaymız. Yani 3'te savol beriladi. İştirakçilerge 3'te savolge 20 saniyeden her bir savolunu uyulaşadı. Bitti cevap. Yani 3'te savolge bitti açgı beramız. Dikkat. Blitz savollarının muhalifi Boysullik Farruh Azimov. Bana şuraya gideceğim. Mavzu kadimgi Mısır Fıravunları. Birinci savol. Kadimgi Mısır Fıravunlarını şünçeler ayaşken ki, hatta atrofida yürücü hizmetkarlarının kiyimlerine asal sürtüp koyuşken. Savol nega? Vaqt ketdi. Hasharotlardan, hasharotlardan, chivinlardan saqlash kerak. Hasharotmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Xizmat chivinlar kiradi, tramvayga yo'qmaydi. Jon chopmaydi, hasharotlar. Qanaqa? Chag'zota. Yana nima? Yana boshqa variant o'ylab ko'ray, nima bo'lishi mumkin? Yaxshi xushbo'y hid kelib turish uchunmi yoki nimagadir? Asaldan xil. Yo, atrofdagi xizmat o'ziga surmayapti. Hurmat qilinadi. Marhamat, javob. Shahzodbek tushuntirib ko'rsin. Bizning variantimiz o'sha yonda asos turkalgan xizmatkorlar fravinda turli hasharotlar, pashsha chivinlardan himoya qilib turadi. Ya'ni pashsha chivinlarni o'zlariga jalb qilib turadi. Fravinga esa ular yo'loqmaydi. To'g'ri javob. Ikkinchi savolga o'tamiz. Qadimgi Misr fir'avnlarda g'alati odatlar bo'lgan. Fir'avn ko'p hollarda uylanish paytida savol Fir'avnlar oila ehtiyojidan kelib chiqib kimlarga uylanishgan vaqt ketdi. O'z singillariga, qarindoshlariga, asosan opa singillarga uylangan. Qosin chunki olib qolsin, nasibasi aniq. Nima nima o'zining zinodorlik narsasini saqlab qolish. Saqlab qolish. Boshqa begona yaqinlashgan. O'zining qarindosh, yaqin qarindoshlariga. Asosan opa singil ehtiyojiga nimaga bu? Asl asl kim jon? Finansiy bir narsa bo'lsa. Oilalargadir albatta. Moliyaviy masalasimi? Vaqt bo'ldi. Marhamat. Yana bir marta Shahzodbek harakati ko'rsin. Shahzod. Xo'sh, bizning variantimiz hukmdorlar o'z hukmdorlik titulini, ya'ni oilaviy naslni saqlab qolish uchun o'zini opasi singillariga, tug'ishgan opa singillariga turmush qurgan. Turmush. Saltanat begonalarga o'tib ketmasligi uchun o'g'il singlisiga yoki opasiga uylangan. To'g'ri javob, ikkinchi savol ham oldinglar. Demak, uchinchi savol. Hal qiluvchi harakat qiling. Eramizdan avvalgi 31 yilda Sezaryon firavunligi vaqtida rasman Misr davlati tugatiladi. Shundan keyin Misr savol qanday atala boshlangan? Vaqt ketdi. Sezaryon davrida Misr tugatildi? Sezar demak, Sezaryon 31 yilda. 31 yilda. Sezaryon Rim imperiyasiga qo'shilib ketgan. Rim ana Oktavian Avgust davrida Rim bosib olinadi. Yo'q, nima deb atalgan? Rasman Yevropa, Osiyo emas, Osiyo deb atalgan. Rasman nima deb atalgan? Rasman Osiyo. Provinsiya deyilgan. Ha, Misr. Rimning Misr provinsiyasimi? Ha, Rim imperiyasi provinsiyasi. Hozir provinsiya deyiladi o'zlari. Yo'q, yo'q. Vaqt tugadi. Diqqat. Shavqat. Xo'p, to'xtang. Alisher urinib ko'rsin. Alisher. Xo'p, Misr tugatilgan deyilyapti, ya'ni Rim tomonidan bosib olingan bo'lsa, Rim provinsiyasi deb atalgan. Rim provinsiyasi. Yeah! Rim provinsiyasi edi bu. To'g'ri javob. Muxlislarga ko'z ochirishmayapti. Bilimdonlar bugun ko'p pullarni bilimdonlar jamoasi yutib olyapti. Avval 1 million, 2 million, 4 million pulam bitildi. Xo'sh, azaldan zakovatga befarq bo'lmagan kishilarni ko'rsatuvimizga chaqirib turamiz. Suhandonlar bilan o'tkazilgan o'yin esingizdami? Bobur Yoqublar eslasa kerak. Shu o'yinda eng zo'r qatnashgan bir suhandon bo'lgan. Eslashsa,
Yanınızda turibdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Muslimbek Yildoshi bugun mehmonimiz. Marhamat Muslimbek. So'z sizga. Xo'p, avvalambor mana shu Zakovat klubini fidoilariga, fanatlariga, qalbida shunga mehr muhabbati bo'lgan yoshlarga, qadrdonlarga mana ham fikr ham maslaklarimga aytmoqchimanki, biz to'g'ri yo'ldamiz. Chunki biz hammamiz haligi zamonaviy etilik til bilan aytganda nasitilmizda. Etelik shu ma'lumotlarni, bilimlarni, ilmlarni olib yuruvchisi, yetkazuvchisi biz o'zimiz bilan davom ettirguvchisimiz va farzandlarimizga, o'g'il qizlarimizga, nevaralarimizga, chunki bordan yo'q bo'lmaydi deydi. Bizda bor narsa albatta naslimizga o'tadi. Shu jihatdan men har doim qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar, ayniqsa yoshlarga shu haqda gapiramanki, ko'proq o'qinglar, ko'proq bilimlaringizni oshiringlar, dunyo qarashni kengaytiringlar, u yerda joy ko'p. Uni hammasini qabul qilaveradi, faqat erinmaslik kerak. Bugungi kunda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida yoshlarga sahna nutqi fanidan dars berib kelyapman, o'qituvchilik qilib. Shu jihatdan olganda, birinchidan mana bu yerda muhtaram boshlovchi mantiq haqida gapirdingiz o'yinni boshida. Bu yerda men endi hozir men yoshlarga, jamoa a'zolariga aytardimki, o'sha mantiqiy fikrni qilish oson, lekin uni bayon etishda ham, ya'ni uni so'zga chiqarganimizda, nutqimizda ham o'sha ravonlikni, mantiqiylikni va so'zni tadrijiy rivojlanishini ham bir mashq qilsak bo'sh vaqtlarimizda, chunki fikr sof turgan bo'lishi mumkin. Uni bayon qilayotganda, uni sizga boshlovchiga javob berayotgan paytda so'zni noto'g'ri tanlanishi bilan aytilik o'zlarini to'g'ri javoblarni bizib qo'yishlari mumkin. Bu endi albatta bu ishlanadigan narsa, nutq ustida ishlanadigan narsa, fikrni bayon etish ustida ishlanadigan narsa. Biz yaqinda mana yaqin kunlarda Davlat San'at va Madaniyat institutimizda chiroyli bir zakovat o'yinlarini tashkil qildik va uni saralash bosqichi so'nggi finaliga shaxsan mana Abdurasul Abdullayev o'zlarini taklif qildik. Yo'q demadilar, keldilar. Institutimiz juda ham bir boshqacha ruh oldi. Mana bu yerda sizlar endi o'rganib ketgansizlar bu ruhiyatga, lekin bu institut hovlisiga ko'chsa, chiroqlar, juda chiroyli bir davra bezaklari, 9 guruhdan iborat ishtirokchilar, uni tepasida turgan rektorimiz vazifasini bajaruvchi Eldar O'rolovich Shermonov, umuman butun institutimizning o'qituvchilari, professorlari juda bir katta bir ko'tarinkilik bo'ldi. Biz yana qaytadan yoshargandek o'qituvchilar, pedagoglar, yana qayta shu demoqchisizki, insonning sog'lig'iga ham foydasi bor. Albatta. Yana ruhiy, misol uchun muhit deymiz-ku, aytaylik, o'sha jamoamizni har ishlardan charchagan, majlislardan toliqqan, turli topshiriq yozuvlardan toliqqan pedagoglarimiz shunaqa bir yosharib, ruhiyatlari tiniq bo'ldiki, xuddaligi oynalar yaraqlatib artilgandek fikrlarimiz tiniq bo'ldi deb, buning uchun sizga juda katta rahmat. Muslim Bey, rahmat. Salom boshlovchi. Eshitaman. Ruxsatingiz bilan bir og'iz gapirsam. Aha. Hozir mana Muslim Bey. Mana nutq madaniyati ta'sir qildi atrofga esa. Albatta, Muslim Bey aka yo'lda ochib gapirdilar. Buyuk suxandonlarimizdan biri, bu mubolag'a emas. Nimaga? Bizga kichkinaligimizda odatda biror bir tadbir bo'lsa, Muslim Bey aka yo'lda ochib kabi buyuk suxandonlar olib borishgan. Bayram tadbirlari bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Bu narsa ovozlari bar odamning qalbida saqlanib qoladi. Mana hozir gapiryaptilar, xuddi endi bu refleksdi. O'sha tovushlarni eshitganda o'sha tuyg'ular, o'sha bolalikda, yoshlikdagi, o'sha yaxshi kunlardagi tuyg'ular xohlamagan ong ostida refleks bo'lib qalbimizga yugurib turibdi. Bu xursandchilik, sizdan iltimos, shunaqa buyuk suxandonlarimizdan ko'p-ko'p taklif qilib tursangiz xursand bo'lamiz. Yozgi mavsumda har o'yinga va shunaqangi elimiz ardog'idagi insonlardan taklif qilish reja qilganmiz. Mana yuzimizga, qalbimizga ilg'lik baxsh etdi bu insonlar, chunki ularning yuzlari tanish, ovozlari tanish. Shunday bo'lgandan keyin albatta biz amalga oshiramiz. Taklif qilinglar, kimlarni taklif qilish mumkin, o'ylab ko'ramiz va mehmon sifatida taklif qilamiz. Rahmat hammaga, davom etamiz. 6-chi raund. Hop. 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 Hop
Hisob 0-0 emas, 0-1. 0-0 emas, 0-1. Muxlislarga, muxlislar tomonidan sizlarga hujum boshlayman. Hisob 0-0 emas, ishonmanglar, 0-1 bolalar. Bo'ldi, yetdinglar o'zi. Cho'ntakda bemalol yonboshlab o'ynayveringlar. Furqat Ismatov. Tushunmayapti. Furqat Ismatov, Zarafshon shahridan muhandis. Ekranga qaraymiz. Bu kishini ham bir suratlari bor. Aha. Bu surat ommaviy axborot vositalarida jang sarlavhasi bilan tasvirlangan. Diqqat, savol. Qanday jang deb nomlangan bu? Vaqt ketdi. Respublikachilar bilan naqadir demokratlar emasmi? Kapitoliy binosi turibdi, to'g'ri, yaxshi. Demokratlar. Qanday jang? Demokratlar. Aniq fillar. Do'stona jang qanday? Saylov jangimi? Sovuq jangmi? Shuncha qanday jang? Sovurish, sovurish, sovurish. Sovuq jangga tushmayapti-ku. Qanday? Plus Aliza qilingan bu. Sovuq qor jangimi? Shunaqa narsa. Aliza qilingan bo'lsa, diplomat odamlar, oddiy ko'cha odamlar emas. Do'stlar yo'q bu yerda. Jang sarlavhasi ommaviy axborot fillar va lekin jamoaga jamoa ketyapti-da. Qonuniymi? Bu yerda bitta jamoa bor, bu yerda bitta jamoa bor. Jangmi? Qurbon o'ynayapti. Yo, Kapitoliy turibdi. Qurbonsiz jang. Amerikada o'ylaysizmi? Amerikada o'ylaysizmi? Xo'p, saylov jangi. Ya'ni yana qanaqa jang? Kimlar o'zi bilan odamlar? O'sha hayvonlar aloqasi. Yana tashqarida yurgan aholi qurbon o'ynayapti. Kastimshim Galustikda qurbon jang bo'ldi. Respublikachilar, respublikachi demak, saylov jangi bo'ldi. Qaysi tinch? Sovuq manga yana qo'yib. Vaqt bo'ldi. Xo'p. Qiyin vaziyat. Javob. Alisher, buni ko'rsang bir marta. Marhamat. Bu suratda biz ko'rib turibmiz, orqasida Kapitoliy binosi turibdi. Balki bu surat demokratlar va respublikachilar o'rtasidagi jang yoki o'shalarning ramzi bo'lgan fillar va yoki eshaklar o'rtasidagi jang deb nomlangan bo'lishi mumkin. Qayerdan bu fikr sizga keldi? Bu fikr orqasidagi bino, ya'ni AQSh unaqa parlamenti, Kapitoliy balki umastur, lekin menimcha shunga o'xshayapti va ularning ikkita partiyasi bor, ya'ni demokratlar va respublikachilar. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Javobdan chiqishdan oldin suratni aslini ko'ramiz. Marhamat, diqqat qilinglar. X respublikachilar, Y demokratlar Kongress binosi ro'parasida tanaffus vaqtida suratga olingan. Fotograf Hazal Aralash shu sarlavhani qo'ygan. 5-1. Bu yilgi turnirimiz juda g'alati o'tadi shekilli. O'tgan turnirimizda juda kayfiyatlar tushgan. Hisoblar 6-1, 6-2, 6-0 bo'lib o'tgan. Bugun yaxshi boshlandi, demak, oxirgacha shunaqa ketsa kerak. Aziz muxlislar, ko'rsatuv uchun savollarni yuboring. Ekrandagi manzilga biz doimo savol kutayapmiz sizdan. Har kuni 365 kun sizdan savolni mana shu manzillarda kutamiz. Yuboring sizni savolingizni, biz o'yinlarga qo'yamiz va kerak bo'lsa mablag'lar bilan ta'minlab turamiz. Yutganlar uradi. Demak, ketdik. 5-1. Men 7-chi raundni e'lon qilaman. Savol yuborayotgan muxlislarimizdan iltimos, savolni iloji boricha mantiqli, ko'rgazmali yoki sandiqcha bilan bog'liq qilib jo'natsangiz, biz o'yinda uni ta'minlaymiz. Abduhoshim Turg'unboyev. Abduhoshim
Turg'unboyev Namangan tumanidan. Ko'rsatuv bosh homiysi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki. Agrobank shiori har kim o'sishga qodir. Rasmiy hamkorimiz O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati. 2001-yilda bitta savol o'ynaganmiz. Kim eslaydi, kim eslamaydi? Qo'qondagi Xitoy bankiga pishirg'ichlar Xitoydan qandaydir usulda olib kelingan degan. Xitoydan qo'y olib keladigan savdogar qo'ylarning ustiga ikkitadan bog'lab tashlab qo'yib, shunaqa tashigan ekan. Kim eslaydi? Eslaganlar bor. Juda mashhur savol bu. 1916-yilda AQShdagi bir bank qurilishiga esa 80 mingta g'isht juda uzoq shtatdan olib kelingan arzon usulda. Diqqat, savol. Bankka g'ishtlar qanday olib kelingan? Vaqt ketdi. Boshlar o'zlangan. Har birini bitta konvertga soladi. Yaxshi, yana nima bo'lsin? Qaysi uzoq ishlat? Qattiq g'isht ishlab chiqariladi. 80 ming dona-dona olib yig'iladigan narsa o'xshaydi. Birdan 1916-yil, birinchi jahon urushi. Arzon bo'lgan. Bu qayerda qurilgan bo'lishi mumkin? Qayerda qurilgan deb aytilmayapti. Kema orqali olib kelingan jahon urushi. Yelin nechta arzon bo'lgan? Arzon bo'lgan bo'lishi kerak. Aksa uzoq shtatdan olib keldi. Bolalarni ham. Uzoq shtat qaysi? Bolalarni ham. Bolalarni bo'lsa 1910-yilgacha bolalar pochtada jo'natish. Yaxshi, undan chiqitamiz bo'ldi. Yana o'ylaylik. Suvorqali yo'q. Qaysi shtatdir? Tepada Alyaska bor. Qaysi transport turi ommalashib boshlagan o'sha davrda? Itli chanalar bo'ladi. Yana o'ro joyda. Birinchi jabilni olib kelmagan, birinchi jabil o'sha birinchi jabil borgan. Alyaskadan kelgan soğuk joyga. Yo'qda pishira olmas, boshqa issiq joy yo'q. Havo transporti bo'lmagan. Nima nima havo shahri qaytib rivojlanmagan desam ham bu yaxshimi suv qanday qazoq qo'ysh tugadi vaqtingiz marhamat javob men yana bir marta Alisher Orifjonov urinib ko'rsin marhamat 1916-yilda bizning fikrimizcha balki har bir g'ishtni donalab pochta orqali olib kelingan. Bu yuklab olib kelingandan arzonroq tushgan. 80 ming tilishni ya? Albatta. Yuragingizga balli shu javobni bergan. Qabul qilamiz. Va aniq javobga o'tamiz. O'tgan mavsumda studiyadan o'yinchilar tugagandan keyin chiqib ketayotganda hamma menga xumrayib 6-0, 6-1 yutqizgandan keyin hamma ichidan nima o'tayapti bilmayman. Shunaqa bir yomon kayfiyatlarda, yomon nigohlar bilan meni yonimdan o'tib ketishgan edi. Endi baribir gapirishadi. Bu hisob ham gapirishadi. Bu hisob ham gapirishadi. Yangi jamoa siylandi, yangi jamoa erkalandi, yangi jamoaga katta sharoitlar yaratildi deb. Lekin jamoa sizlarni bilmayman, bugun juda yaxshi o'ynayapti. Juda yaxshi o'ynayapti. 1913-yilda AQSh pochta xizmatida yangi jo'natish punktlari ochildi. Bankdagilar hisoblab ko'rsa, pochta orqali jo'natish ancha arzonga tushar ekan. 6-1. Bir hisobida bugun yangi jamoa muxlislarni yengdi. Tom ma'noda yengdi. Hurmatli do'stlar, biz baribir ko'rsatuvimizni qonunlarga bo'ysungan holda birikta amallarimiz bor qilib olishimiz kerak. 6-1 hisobidagi g'alabaga erishgan jamoa a'zolari bilan tanishtirib qo'yaman. Anvar Naimov, Alisher Orifjonov, Muhiddin Usmonov, Shahzod Bektursunov, Yoqubjon Xolmatov, jamoa sardori Otabek Hamzayev. Xo'p,
birinci oyunu kutulmaganda, yozgi mavsumda birinci oyunu kutulmaganda, şimdi hisobla yakunlandi. Menimcha bu juda ham to'g'ri qaror deb o'ylayman. Bu yosh jamoaga nisbatan. Yosh jamoaning o'yinlariga va ularga balkim mana shu hisoblar qanot bag'ishlar. Muxlislar orasidan bitta ishtirokchimiz 1 million so'm bilan mukofotlandi. Nomardlar berishmadi shu muxlislarimizga. Bitta Xuvaydo Xoliqovaga 1 million so'm taklif etamiz. Afsuski bugungi o'yinda lekin 7 ta savol o'ynaldi. Bu yerda Yulduz Fayzullayeva turibdilar matbuot xizmati rahbari Agrobankni. Demak, u kishiga biz so'z beramiz. Niyatlarini aytsinlar va 10 millionning egasini aniqlasinlar. Kim bo'lishi mumkin u? Marhamat. Hurmatli boshlovchi, ko'rib turibmiz, bugungi yangi mavsum juda ham shiddatli va qiziqarli o'tmoqda. Savolni belgilashda ham sal qiynaldim, lekin bir-biridan qiziqarli, bir-biridan noodatiy savollar bo'ldi. Ruxsat bersangiz, men shu aytganingizdek 2001-yilda savol qiziqarli bo'lgan deb dedingiz va shuni yangilagan holda oxirgi savolimizning egasi Turg'unboyev Abduhalim, Namangan tumanidagi hozirgi AQSh bilan, ya'ni bank bilan bog'liq bo'lgan savolni egasini. Abduhoshim Turg'unboyev. Namangan tumanida 10 million so'm sizga tortib qilinadi. Bank haqidagi savolingiz uchun. Yulduzxon bir narsa yomon bo'ldi-da. Endi bank haqidagi savollar yog'iladi bizga. Shu joyi chatoq bo'ldi. Mayli. Yuboraversin muxlislarimiz. Faqat yaxshi savol bo'lsa, mana shunday taqdirlab boraveramiz. Rahmat Agrobankka. Bizda yosh ekspertlarimiz ishtirok etadi. Saidakram Rasulov, Nodira Turg'unovalar. Bizga eng faol bilimdon kim bo'ldi? Marhamat, Nodira, siz boshlang. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi hamda bilimdonlar. Eshitamiz. Jamoaning debyut o'yini juda ham ajoyib, maroqli hamda shiddatli bo'lib o'tdi. Mana Yulduzxon aytganlaridek, jamoani chiroyli g'alaba bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hamda kelasi o'yinlarga ham mana shunday g'alabalar davom etishini tilab qolaman. Bugungi o'yinning eng faol o'yinchisiga keladigan bo'lsak, bu hammaga ma'lum. Nega hammaga ma'lum? Faqat sizga ma'lum bo'lishi kerak. Hattoki qo'shimchalar. Yo, hamma yig'ilib javobni sizni quloqingizga aytib ketdimi? Falonchi edi. Albatta unday emas, chunki mana shu ochkor kelgan savollarni hisobga oladigan bo'lsak, taroziga qo'yadigan bo'lsak, Alisher Orifjonov juda ham bugun faol ishtirok etdilar va shu o'rinda ta'kidlab o'tishim kerak, komanda kapitandan o'rgansa bo'ladigan jihatlarni bugun ko'rdim. Va mana shunday to'g'ri tanlovlar bilan ularni ham tabriklayman. Jamoaga kelasi o'yinlarda omad. Marhamat, Saidakrom. Assalomu alaykum, muhtaram boshlovchi, assalomu alaykum jamoa. Bugungi ajoyib g'alaba bilan sizlarni tabriklayman. Bu ehtimol ba'zilar uchun birinchi o'yin emas edi, lekin aynan bu jamoa uchun debyut a'lo darajada bo'ldi. Bunaqa debyut albatta hammaga ham nasib etsin. Bugungi o'yin borasida fikrimni aytadigan bo'lsam, 6-1 hisobi aldab qo'yish kerak emas. 3ta haqiqatan topiladigan javob bor edi, lekin 3ta juda qaltis holatda jamoa aynan to'g'ri qarorni qabul qildi. O'sha Rim provinsiyasi, keyin respublikanistlar bilan demokratlarning jangi haqida. Aynan shundan kelib chiqib, bugungi o'yinning eng yaxshi o'yinchisi sifatida boshida o'sha qaltis vaziyatda iborani o'zi topgan, ovoz rejissyorda ham to'g'ri javobni jamoa a'zolari bilan birga bir vaqtda bergan va eng muhimi ikkita to'g'ri qarorni qabul qilgan jamoa sardori Otabek Hamzayevni. Umidlarimiz deni bir fikr bor, qani? Halollik borasida qonun qoidalarimizni taroziga soluvchi inson sifatida kimga bersak halol bo'ladi, to'g'ri bo'ladi sizning nazaringizdan? Otabek tajribasi bor. Alisherga birinchi o'rinni bergan uchun qancha Alisherga bersak to'g'ri bo'ladi. Andijon davlat universiteti talabasi Alisher Orifjonov bugungi o'yinning eng faol bilimdoni bo'ldi. Tabriklayman. Hop.
Keyingi o'yinda Zafar Rahimov guruhi o'yinga shohid bo'lamiz. Biz bilan o'tkazgan vaqtingizga achinmadingiz deb o'ylayman. Har bir o'yinimiz orqali qanchalar kishilarni ilm yo'liga jalb etayotganimiz bizni xursand qiladi. Bu ishda biz doimo bu ishga tayyormiz. Sizlarning ko'nglingizni ilm bilan ovlashga tayyormiz. Yaxshi yomon kunlarda uchrashguncha omon bo'linglar. Bugungi o'yin tugadi. Sog' bo'linglar.